davlat rahbari ishbilarmonlarni qutlar ekan avvalo nima sababdan ushbu uchrashuvni o'tkazish vaqtini bir necha bor o'zgartirganiga izoh berdi ruxsatingiz bilan hurmat va mamnuniyat. mamnuniyathoir so'z berishdan bi oldin bitta narsa mana nimaga sekin sekin buni tayyorgarlik qildim mana 2-3 kundan beri hamma majlislarni yig'ishtirib qo'yib iloji boricha harakat qildim o'qishga o'zim uchun atrofimdagilar yashirmasin deb ko'p narsalarni savollar oddiy savolmi kichkina savolmi yoqmadgan savolmi baribir o'zimda qolishi kerak u o'zim o'rganishga harakat qildim men ham o'rganaman sizlarni savol degani tashabbus taklif degani